Mana 5-ta soat qamab qo'yib, ichki ishlar majburiy. Mana shuni yiqitish masalasi. Mana aka, O'zbekiston yangi O'zbekiston. Mana aka, qara. Mahalla raisini haqqi bormi shunday qilib bosqinchilik qilishga? Haqqi bor. Kerak narsasini olgan. Hech yig'ilasiz, o'chiringlar. Hech bo'lmasa. Murodulla Tursunov degani, bularni hojatxonasini kadastr qilib bergan. Shuning uchun mani Oliy suddan yutyapti bular. Mana ko'ring, mana hojatxonasini. Mana shu uchastka deb bu qolindi, katta uchastka mana aka bizning. 500 millionlik uyini kadastr qilmaydi-yu, lekin hojatxonani kadastr qilib bergan. Mahalla ko'm yarashtirish o'rniga kelib otasi bilan birovni urishtiraman. Kerak, mahalla raisi aytadi, men aytganim bo'ladi mahallaga. Nima mahalla raisini xolagan ishini qilish haqqi bormi? Yiqsang yiqitaver debdilar mahalla raisiga. Mirishkor tuman hokimi. Tasavvur qilinglar, shu holat bo'ldi. Shu holatni yuzasiga yurtboshimiz kelib qoldilar. O'zingiz o'ylab ko'ringlar, qanaqa holat qilib beradi ular. Prezidentimiz bitta rayonni hokimlar prokurorga topshirib qo'ygan. Nima jech olmaydi ular? Bular sotishga haqqi bormi? Yangi O'zbekistonga qarshi bormaysiz ham, komandir. Mana aka, butun narsalarni yo'q qilyapsiz. Siz boshchiligingizga turibdi bu. Bu mana shu yer tarqatish bo'yicha o'zini qarindosh urug'lari nomiga 25 ta uchastka olgan. Lekin bular 30 million pul berasan bo'lmasa yiqitaman. Men buni ichki ishlarga ham aytganman, arza ham berganman. Viloyat hokimiga 3 kundan beri yotaman ham kirib bo'lmaydi. U kishi ham ish bilan davlat ishlari bilan yurgan ekanlar, yangi tadbirlar bilan. Yangi O'zbekiston tekis mana aka bir imorat, bir yigitni, bir umrini mana aka tekislarda qo'yilar bir maydon. Sizni gapingizni inobatga olmasa bular. Bular qanday mahalla raisi bo'lib sizga sodiq bo'lib ishlaydi? Yangi jinoiy mahalla raisi davlat qoldimi deydi. Mani zo'rligimni ko'r deydi. Mani zo'rligini ko'rdim mana. Mani ham zo'rligimni ko'rsa bo'ldi bular. Bizga tushuntirib bering, boshida nima bo'ldi bu voqea? Nimadan boshlandi? Kim bilan mojaro bo'ldi? Bu 2003-yil olingan, bir qo'shnidan sotib olingan bu. Qaror asosida, safqoz qarori asosiga olingan, uchastkalar qilingan. Shu yerdagi uchastkalar hamma safqoz qarori bilan berilgan. Bizani yashab turgan uylarimiz ham 2006-yil Aliyev Qosim mahalla raisi bo'lgan. Hozirki sobiq mahalla raisining otasi Aliyev Qosim o'sha vaqt mahalla raisi bo'lgan. Bu mana shu yer tarqatish bo'yicha o'zini qarindosh urug'lari nomiga 25 ta uchastka olgan. Isboti bor mana. Isboti bor hammasi. Qaror asosiga. Bular hozir shu menga yo men auksionga yutganman 2006-yil deydi. Men o'yinni qurdim, keyin 30 million pul berasan yo o'yinni qitamiz deydi. O'yinni mana shuni vayron holatiga keltirgan. Men yo'qligim. 30 million pul so'radim. 30 million pul so'radim. Men ichki ishlarga ham aytganman. Buni bor bir prezidentimiz qoldi kirmagan. Hamma joyga borganman. Prokuraturasi ham qolmadi, Mirishkor tuman hokimi ham qolmadi. Hamma joyga kirdim. Bir prezidentimiz bilan uchrashmaganman. Men yo'qligimga mana yashab turgan uyimni mana shunday holatga keltirgan. Unga davlat idoralari chora ko'rishlari so'rayman. Siz Oliy sudga borib, Oliy suddan men yiqitish qarorini rad qilib berganlar. Keyin yana ular 1 yildan keyin yana sudga berib, Kaspiy fuqarolik sudini tiklash qarori, yiqitish qarorini tiklab kelgan 1 yildan keyin. Keyin mana shu holatga keltirib mana shunday qilingan. Hozir Oliy sud ko'ryapti, Oliy sudga arza berilgan 1-iyunga, lekin ko'ryapti, ular o'shanga qanoat qilmay turib, majburiy ijro xodimi ichki ishlar turib meni 5 soat qamab qo'yib, buzish bo'yicha qaror chiqarib kelgandan keyin siz qayta sudga topshirganman 1-iyunga. Hozir hammasi sudga topshirishingizga qaramasdan sudda buzib tashadi. Meni 5 soat qamab qo'yib, ichki ishlar majburiy ijro. Mana shuni yiqitish masalasi. Lekin keza mana shunaqa, nima qaysiga borishim kerak? Men nima ish qilishim kerak? Kimga borishim kerak? Prezident bilan viloyat hokimiga 2 kun tunogini 2 kundan beri yotibman, eshigini oldiga kira olmayman shahar sabzaga ketgan ekanlar. Rayon hokimiga borsam yecha olmayman desa, prokuror yecha olmasa, birta prezidentimiz birta rayonni hokimlar prokurorga topshirib qo'ygan. Nima uchun yecha olmaydi bular? Bular sotishga haqqi bormi? Bu holat bo'yicha bir taraflama qilinyapti ish demanglar o'rtoqlar. Men bu holat bo'yicha mahalla raisini topishga harakat qildim, telefon qildim. Telefonlar yuchib bo'lmagandan keyin mahalla idorasiga bordim. Videolari ham bor. Mahalla idorasi borganimizda o'rtdagi xodimni top berishmadi. Noiloj videoni chiqaryapmiz. Holat joyiga keldi. Yuring, bizga tushuntirib bering. Rostdan shu holat ichidagi jihozlari bilan buzib tashaldimi? Siz hech narsa olib chiqishga, bir narsa olib chiqishga harakat qildinglarmi? Qilganimiz yo'q. Bizdan olinglar narsalarimizni. Yo'q, bizaga bo'lmasa sizlar tarafdan. Bizdan abitdan keyin ishga bo'lgan vaqtimiz mana shunday kelib vayron holatiga keltirgan. Ichidagi hamma narsasi shu jihozlari bilan shunday qilingan. Mahalla raisini haqqi bormi shunday qilib bosqinchilik qilishga? Siz qildingizmi narsalarimni ovozam? Yo'q. Lekin tuman kadastr agentligi Murodulla Tursunov degani, bularni hojatxonasini kadastr qilib bergan. Shuning uchun mani Oliy suddan yutyapti bular. Mana ko'ring, mana hojatxonasini. Bu qanday yaroqli holga-yu, bularni qilgan O'zbekistonga
hojatxonani kadastr qilish mumkinmi? 500 millionlik uyini kadastr qilmaydi-ku, lekin hojatxonani kadastr qilib bergan. Endi Murodilla Tursunov degani bor ekan, o'sha kadastr qilib bergan. Buni qanday holatga qarang? Bu Bishqishdan prezident aytganlarda uylar bo'lsa-da, buni qilmagan kadastr. Bu yozuvchi deb. Bularnikini qilgan. Lekin ekspertiza Toshkentdan ekspertiza olib keldim. Ya uyini yaroqli yashaydigan holatga deb bergan menga. Ekspertiza kvitansiyalari ham bor, Toshkentdan keltirgan ekspertiza xulosasiman. Qarang, boya ham ogohlantirib o'tdim. Qorot qilinmaydi, kimga tuhmat qilinmaydi. Qilinmaydi. O'tgan gapimiz, siz hozir gapirayotgan gaplaringizning hammasi isbot dalillari bor. Isbot dalil. Yotibdi mana. Bir narsasi olinmagan. Shunday o'zi ustoz keltirib. Otasi mahalla raisi bo'lib mana shuni talon-taroj qilib tarqatgan bular. Lekin bular gapirgan gapingizga isbot bor. Isbot bor. Lekin bular hozir mana shu yerdan sotganini Fayziyev g'ani sherga bir sotigini 8 million 125 mingdan sotyapti. Uchastkani. Lekin mana bunda kelib 4 sotigini menga 30 million berasan deb bermaganim uchun mana shuni o'yini mana shuni vayron holatiga keltirgan bular. 30 million nima asosda? Nimaga asosda? U auksionga yutgan ekan. Men auksionga yutganim, men buni bilmayman auksionga qanday yutganim, uni nima qilgan, men uni auksionga vaqtiyotdi. Bu auksiondan olingan ildan yerga olingan bular. Auksionda Sabxoz Murodilla Saidovning Sabxoz qarorlari bor menga. Men ham beqaror asosga qurganim yo'q uni. Shuning uchun qurganim uchun mana shunday bo'lgan oldi. Mana 500 millionlik uyini mana shunday qilib vayron qilib tashlagan. Bunga prezidentimizni nima yiqitmading deylar, bular prezidentga qarshi chiqish kerak. Mahalla raisi aytadi, men aytganim bo'ladi mahallaga. Nima mahalla raisini xolagan ishini qilish haqqi bormi? Men video orqali gapirmoqchiman. Hurmatli rais. Xo'p, siz qaror chiqarib kelibsiz. Bular borib boshqatdan ariza topshirgan sudga. Nimaga hech bo'lmaganda shuni kutmadingiz? Hech bo'lmaganda mana shuni yoki narsalarni olib chiqib olishga yoki boshqa narsa qilib olishga hamma narsani murosamaga keltirib gaplashsa bo'lardi. Siz bilan qanaqadir murosamaga kelish maqsadida siz borib yoniga borib gaplashdingizmi? Gaplashdim. Hech bo'lmaganda o'sha narsalarimni olib chiqib olay yoki kelishaylik degan. Gaplashganimki yo'q. Men Mirishkor tuman hokimini 2 marta sayr qabuliga bo'lganman. 2 marta o'zlarini ham ketirtirdim u kishini. U kishi ham aytdilar, yiqsang yiqtaver debdilar mahalla raisiga. Mirishkor tuman hokimi. Bular mana shunday holatga keltirgan. Sud qaror chiqarib bergan, majburiy ijro kelib buzdimi? Ijrodan keyin men norozi bo'lib nimadir demoqchi emasman. Lekin bir vijdonan olib qaraganda ham noto'g'ri ishku hozir shunday yashashga sharoiti bor uyni buzib tashlash. Noto'g'ri narsa-ku. Vijdonan olib qarasang, Shunday, shunday. Men ham uni beoda qurganman. Men ham sabxoz qarorasiga, dokumentatsiyasiga qurganman. Men bedokument qurganman. Men bedokument qurib aqmoq emasman. O'z boshimchalik qilib qo'yasiz. Yo'q, dokument qaror turibdi. Agar shuni qitadigan bo'lsa, mahallani qitish kerak. Buni men bir mahallaga shunday qaror bilan berilgan bular. Lekin bular bitta sizda emas hamma joyda. Hamma joyga bizlar shunday olingan. Lekin bular 30 million pul berasan bo'lmasa qitaman. Men buni ichki ishlarga ham aytganman, arza ham berganman, prokuraturaga ham berganman. Lekin hech kim inobatga 30 million pul so'ragan haqida qanaqadir zaps bormi? Zaps yo'q. Men ichingizda ularga o'xshaman zaps qilganim yo'q. Lekin ular zaps qilgandir meni. Lekin qilaversin. Mana lekin xudoni oldiga jazosini berar bir kun xudoga. Nima qilayman? Nima prezidentga kira olmasam, Sher sayyor qabuliga bo'ldi ham, sayyor qabuliga ham prezidentga qamash kasbi Kasbi Ulyanovga ana unga bo'lganiga ham sayyor qabulga prezidentni oldiga yubormadi, qo'ymadi ichki ishlar. Prezidentga uchrashamiz degan. Viloyat hokimiga 3 kundan beri yotaman ham kirib bo'lmaydi u kishiga. U kishi ham ish bilan davlat ishlari bilan yurgan ekanlar, yangi tadbirlar bilan. Ularga kimga borishim kerak? Prokuratura ishlamasa, Mirishkor tuman prokuroriga kirgan bo'lsam, respublika bosh prokuroriga arz berib kelgan bo'lsam, hamma joyga ambusumga kirdim. Ambusumga Sayfulla degan yigitga kirdim, zamiga. Lekin u yerga o'zi nima bordi? Mana shuni yiqitishga holatga keltirib qo'ygan bular. Ularga kimdir mahalla raisi xolagan ishini qilish haqqi bormi? Ular nima? Ular yakka talon-taroj qilib yerni sotish kerak. Ular 650 ming, 750 ming, 950 ming hamma kvitansiyalari turibdi. Olib 150 ming, 150 60 million sotyapti-da yerlarni. Ular shunda yer sotib kun ko'rayotgan balo-da bular. Ular hozir mana prezidentimiz 40 sotikdan yer berganini ham 15 gektarni o'zi olib ishlatyapti. Hech kim uni so'ramaydi. Hokimga borsak bular yozuvchi deydi. Yagona darchasiga borsak ularni yozuvchi desa, nima yozuvchiga qo'rqadi? Kim yozuvchi deyapti? Hokim ham, yagona darchasi ham bordi, hammasiga bordim men. Bularni yozuvchi deydi, qo'rqadim. Bular nima? Bular mahalla yiqitishga haqqi bor mana shunday. Yuqori turuvchi organlar, sizlarga savolim bor, qisqacha. Tasavvur qilinglar, shu holat bo'yapti. Shu holatni yuzasiga yurtboshimiz kelib qoldilar. O'zingizlar o'ylab ko'ringlar, qanaqa holat qilib berardilar. Mayli shu narsasini olib chiqib olsin yoki boshqa narsa sharoit qilib berish kerak yoki shunga o'xshagan qanaqadir ikki tarafni ham o'ylagan holda bir murosamaga keltirish kerakdirmidilar yo buzib tashladirmidilar sizlarga savol albatta buzib tashla demasdilar murosaga keltirish harakatini qilardilar nimaga sizlar shunga o'xshab ishlamaysizlar
sizga savol. Nimaga tuman hokimligi kelmayapti? Yo'q, mashinaqa mojaro bo'lyapti degan. Buni ketidan qanaqadir norozigarchilik kelib, kimdir aziyat chekishi mumkin yoki jinoyat kelib chiqishi mumkin degan maqsad bo'lmayapti sizlarga. Sizlarga savol. Keyin shu holat bo'yicha tegishli tartibda o'rganib chiqasizlar degan umiddamiz. Albatta bu tekinga qurilmagan bu joylar. Qanaqadir zararmi kimdir qoplab berish kerak-ku. O'z-o'zidan buzilib ketib, bu odam ko'chada qolib ketavermaydi-ku. Shu holat bo'yicha qor turuvchi organlardan bir yordam so'rayman. Hurmatli prezidentimizdan ham. Siz aytganday, bular nima, xalqni o'yinga yiqitish kerakmi? Bular nima, bosqinchimi? Bular bunday talon-tarojga yiqitaversa, mahalla raisi siz vakillaringiz-ku, sizga 2 yil qilyapti-ku bular. Bularga kimni ko'rish kerak? Prokuror ko'rmasa, bitta rayonni siz hokim bilan prokurorga topshirib qo'ygansiz. Sayyor qabuliga 3 marta, 4 marta bo'ldi Mirishkor tuman hokimini prokurorni qabuliga. Lekin mahalla raisini tasdiqlayapti. Buni kimga borishim kerak? Toshkentga boraymi, balachag'am boqaymi, ishga boraymi? Bularni kimdir so'rashi kerak-ku. Sizni gapingiz inobatga olmasa bular. Bular qanday mahalla raisi bo'lib sizga sodiq bo'lib ishlaydi? Bular o'zicha olib yer sotib kun ko'rib yurgan baloda bular. Bularni hech kim so'ramasa, bular shunday qilaveradi xalq. Mayli, mana ana uni bor. Nechta xalq jabr ko'ryapti bulardan. Xayrlaning, bular maktabni yozsa, bog'chani yozsa, balnisani yozsa, bularga kim chora beradi? Tadbirkorni yozsa, bular shuningizdan pul qilib ishlab yuribdi-da bular. Nima, bular namoshom kechqurun minib 056 Tracker, Nexia, Cobalt bilan aylanib yuribdi bular. Bular nima, kimni oy poshchasi bular? Kimning egasi bular? Ustiga kim turibdi? Kim uchun ishlayapti bular? Bularni so'raydigan tashkilot bormi o'zi? Shuning uchun sizga prezident, hurmatli prezident, sizga murojaat qilyapman. Bir siz bilan uchrashmadim. Prokuror, respublika bosh prokuroriga ham kirdim. Ham Oliy sudning raisi rad qilib bergan qarorni yana yozgandan keyin 1 yildan keyin Oliy sudning sudyalari yana bular tomonga tiklab beryapti yiqish to'g'risidagi. Lekin 5 yildan beri yozadi bular meni. Bunga kim chora ko'rish kerak? Bu yozuvchilarga chora ko'radigan bir tashkilot bormi o'zi? Sizning saytiga sizga kirgizadimi yo'qmi bilmadim o'rqa yonida xodimlaringiz. Lekin buni bir chorasini ko'rishimiz kerak buni. Bular xalqni nima? Siz ishonib qo'ygan mahalla raisi shunday qilsa, boshqa turib men javob beraman. Davlat qoldimi deydi. Ali Farxod, Yangi Jeyno mahalla raisi, davlat qoldimi deydi. Mani zo'rligimni ko'r deydi. Mani zo'rligini ko'rdim mana. Mani ham zo'rligimni ko'rsa bo'ldi bular. Kimdir bunga birga chora ko'rish kerak-ku. Siz ishonib qo'ygansiz mahalla raisiga. 500 millionlik o'yini bularga Mirishkor tuman kadastri, bularni hojatxonasini kadastr qilib bergan. Lekin mani 500 millionlik uyimni chizmasini qilgan, lekin kadastr qila olmaydi. Nimaga desam, bular yozuvchi deb qo'rqadi. Sizning ishonga yagona darchangizga ham bordim, hokimga ham bordim, prokuroriga ham bordim, nachalnik militsiyasiga ham bordim, bormagan joyim qolmadi. Bir siz bilan uchrashmadim. Oliy sudning raisiga kirib, o'zlariga kirib, men rad qildirib kelganman. 3 kun yotib eshiklarini oldiga kirib, mana shuni rad qildirib keldim. Lekin mana bunda kecha mani 5 soat olib qo'yib, mana shunday holatga keltirgan bular. O'rtoqlar bilasizlar, ommaviy axborot vositalari, jurnalist, blogerlar hech kim tarafida emas. O'rtada ikki tarafni eshitib, muammoni ijtimoiy tarmoq orqali yoritib beriladi. Shunga asosan men ikki tarafni o'rganish maqsadida mahalla raisiga ham bordim. Mahalla idorasiga to'g'rirog'i top bo'lmadi, telefon orqali ham top bo'lmadi. Hokim bilan uchrashishga harakat qildik, telefon orqali bog'landik, telefonga ham tushib bo'lmadi. Majbur bo'ldik ijtimoiy tarmoq orqali muammoni yoritishga. O'zingizlar bir fikr bildirib, ikki tarafga ham zarar bo'lmagan holda muammoni hal qilib berasizlar degan umiddaman. Mening ismim Venera Oynazarova. Mana shu mahalla Jino mahallasida yashayman. Xo'p, siz nimani guvohi bo'ldingiz? Shaqqa bo'lgan urush janjal, mana shu qo'shnimni uyini buzish holatida mahalla raisim, otasi, uchastkavoylar hammasi bo'lgan vaqtda nima gap bo'layotgan ekanda men bordim, keldim yo'llari. Birinchi kuni o'zim bo'lganman. Boshqa qo'shnilardan hech kim yo'q edi. Keldim birinchi oilalari bilan. Yanga nima gap, nima so'z deganimda, uchastka bo'lmanga sizning nima ishingiz bor, nima haqqingiz bor kelib bu yerga aralashishga. Mani o'zlarini, o'zlar Fediyaka mani yon, Farhod aka yonimda edilar men. Faqat nima bo'lyapti deb so'radingiz siz o'rta aralashib. Ha, yo'q, hech qanday. Ha, so'raganimdan keyin sizning nima ishingiz bor kelib bu yerga aralashishga. Men aralashishga haqqim yo'q, qo'shni biza. Nima bo'lyapti deb keldik yoniga deganimizda, mahalla raisimga qarab fuqaroz bilan gaplashing dedi. Keyin men videoga olib boshladim. Bu masala dedim, sizlarni so'rayotgan joy bo'lsa, bizani ham so'rayotgan joy bor deganimda yomon gaplan gapirurdi. Keyin raisimni oldiga bordim men. Qilmayman Farhod aka, o'zim ham ishlayman o'sha raisimni yoniga. Mana shu qo'shnilarni o'zi guvoh. Qilmayman, baribir kelishinga deb ikki tomonlama kelishing deganda, siz kelib menga aralashib, menga aql o'rgatmang dedilar raisni o'zi. Keyin ikki tomonlama kelishganingizda bari shunchalikgacha yangi noqonuniy joy.
Men halim reis bulup bu işte kimim ben? Özüm ne adamlarım kalıp? Mail hesap bulundum, kayıt ettim. Kiçe abit ki, ben şirge kilit kiyen vaktim, cencol bulup etkene kiyen, koşulaşı kıyken. Kiyen bor deyik bize bir koşunumuz bana, ilk kaça boru deyik. Kiyen derselerim ne olaydı, uçeske bölge bana ettim. Ol sille koçlarını koyun dedi, kiyen bana kolumdan siltep. Hamma joyga siz qachon bo'lsa aralashib yurasiz. Hamma ishga sizda nimangiz bor sizda. Deb buni 66 qilgin. Bu uchastkavoy mani o'zi 6 1 yildan beri xo'jayin mashina oyog'ini sindirib tashlagan ekan bu uchastkavoy bilan o'zi kelishmagan edi. Bu ishdan ketgan edi. Lekin bilmasam yana qaysi tomonlama bu uchastkavoy qo'yilib. Kim? Qo'shnilarimmi? Farhod akalarni aytyapsizmi? Lekin mani kelganimga 5 yil bo'ldi mana. 5-chi yil shu nima yashashim. Mandan oldini bu kishini o'zlari yashaganlar. Shayqa qiynalganimda to'g'risi, men bu kishini oldilari ham, izlari ham, yuzlari ham. Qiynalib qolgan taqdirda nima kelsa shu kishidan men yordam nima qilgan. Men masalan mutaxammasman. Prosta bir qo'shni sifatida turib aytib beraman. Ko'rgan, o'zim guvohman. Ko'rganman. Lekin nihoyatda azob berdi raislarim. Uchastkavoy ham berdi. Urgan holatida o'zim guvohman. O'zim ko'rganman. Mana video Facebook hammasi meni qo'limda. Qayerda savol javobli joylar bo'lsa bemalol men chaqiravering men boraman. Guvoh sifatida bo'lsa ham beraman guvohlik. Noqonuniy ish qilayotganmi? Vaqt qilayotganim yo'q, boshqa gap bilmayman. Davlat qonunini bo'lsa buzing, tamam. Ichiga narsalari qoldi, narsalarini olish kerakda ichib olmasa. Ha, mayli, nima deyman? Xo'p. Manaka, O'zbekiston, yangi O'zbekiston. Mana ki, qarang. Birovni shuncha mehnatini buzib o'tibdilar. Farhod aka, hech bo'lmasa bir kun ruxsat bersangiz bo'ladi. O'sha o'yinni ichmadi, ichini olib chiqsa bo'ladi-ku aka. Ichini qo'yishani olib chiqsa bo'ladi-ku. Nersalari bor aka. Mana buzdingiz aka, gap buzmadingiz deyotganimiz yo'q aka. To'xtating mana bir kun jimay, ertang buzsa kelib buzolmaymiz shuni. Shuni hozir to'liq buzish shartmi va? Mayli buz, mana buzildi, buzilmadi deyotganimiz yo'q aka. Yo, yag'ochlarni olaylik, hech bo'lmasa yag'ochlarni olaylik, komandir, yag'ochlarni olaylik. Buni buzib tashladigani, buni chep qilib tashladigani emas, komandir. Yangi O'zbekistonga qarshi bormaysiz ham, komandir. Mana aka, butun narsalarni yo'q qilyapsiz. Siz boshchiligingizga turibdi bu. Hech bo'lmasa buni avaylab olish kerak buni. Mayli buzish kerak, buzmasin deyotganimiz yo'q. Yo, mayli buni yo'q qilib tashla demagandir. Mana shuncha odam faqat tomoshabin. Shular ham uy qilgan, ko'cha qilgan. Ha? Yo'q, yig'latib yig'laydi, shoxidan alasizmi? O'zing bo'lsang ham yig'laysan. U emas, hamma ham yig'laydi. Men bo'lsam, men hozir 7 yoshimda. Mayli, aytaman, shoxidan mana buni olish kerak. Kichidagi butun narsalari bor-ku. Mayli, o'shani, mana bolori bor shoxidan. Lazizjon. O'shalarni mana yig'ib qo'ying, yig'madingiz deyotganimiz yo'q. Oladi o'zi ertangacha. Ertangi, agar olmasa yig'ib tashlang, hech qanday gapimiz yo'q. Lekin hozir avaylab olish kerak-da hozir. Har kun kelmaydi. Nima kim keldi, nima kelmaydi. Hammasi o'qodam-ku, shuncha narsa bo'lyapti, tushunadi-ku hammasi. Farhod aka, shu ertangacha o'ldirmasam shu qizlarni aytyotman aka, buzib tashlang gap bo'lishi mumkin emas. Ey degan nomar kichik. Ertang mana buzdingiz aka, hech qanday e'tirozimiz yo'q aka. Mayli siz ham qonunni, siz ham yeringizga, mani yerimga qilsam qilaman. Lekin mayli o'g'ri bo'laylik, insonlik bo'laylik. Mayli siz to'g'ri, men shuni tushuntirish to'xtating, bolalarni hech bo'lmasa to'g'ri olsin. Bo'ldi, mana yana aytamiz deyapti mana. Davlat bergan. Mayli siz davlat shuncha kun beribdi, mayli tortishdingiz. Siz bir kun berolmaysizmi? Men hech kim emas beraman.
sizni yeringizga bo'libdi, siz aytsangiz o'tadi. Kelim, nonsizdir, mana yerim. Temirlarni olasan, butun. Ya butun hammasini narsasini olish kerak-da, endi bunda qilib. Mayli. Men video, men ammo o'zimni cho'payotibman. Men uni shuni emas. Mana siz ko'rib turibsiz, sizga oshirib qolayotgan yo'q-ku. Siz sizlar qildingizlar shuni. Yo, mana hozir kelyotibman, shuncha narsa bo'lgandan keyin keldim, biron marta keldimmi? Shu ikki oylaringiz. Bunday deb gapirmang ammo. Mayli. Bilmadim men kelgan. Yo, ha, men o'sha kelganman. Mayli, men sizga so'kkanim yo'q, menmi? So'kdim yo'q, haqoratladim. Nima degani? Yo'q, siz aytasizmi, o'ldi. Men hech demoqchi yo'qman. Ha, bo'ldi, men hech kimman, hozir ham hech kim. Kelganman. Aytayotibman, men sizdan nima so'rayotibman? Men tog'am o'sha. Siz amakim bo'lsa, u tog'am. Lekin ikkovlaringiz ham bir odamligingiz uchun aralashib kira olmadik shu billagacha. Ha, men o'shanga ham sizga unday deganim yo'q. Bir odam bir hamma bizga eslaysan. Eslayman. Men nima dedim? Men nima dedim? Ha, demay mana men. Haqqim yo'q men bir narsa deyishga. Nima qilasan? Yo'q. Nima? Ay ay, bizadan ko'rmaganmi? Biz ham vot berib, sizga ham borib vot berganmiz, unga ham vot berganmiz. Mana ke bechora ketdi, yig'lab sudrab olib ketdi. Biz masalani aytamiz aytamiz. Qachon sabab o'rning dedim, hozir kelmadim. Hozir deydim. Ha. Berilma deng. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'larish kelganini. Bo'larish bo'ldi. Yaqsay chiqmas, bo'ldi. Yur ket. Hey, yuring. Sen mana kela qilmasin kerak. Ketdi, Qosim aka, bunday qilmanglar da. Mana qara. Darvoza qorasi tayiga qaldirg'och qo'yib qo'ysa buzgisi kelmaydi. Noto'g'ri qo'ysa buzdiraman. Noto'g'ri qo'ysa buzmaydi. Qush kelib sizga noto'g'ri qo'yib, to'g'ri qo'yma. Nima bo'ladi? Nima uchun mani o'yimdan quradi? Biledik hamma. Hamma qatnashdik biz nima yetib olganmiz. Ay, qo'ng'am yuring, buzib olgan bo'lsangiz, o'rning ketdi shunda. Shunda olgan dedim men. Nima? Buzman dedim o'yini. Qolib qolaman. Ha, nima qilay? Yo'q, buzman, buzman dedi. Olgan. Bizga shunday olib beradi. Yo'q, shunday olaydi. Ha? Kerak. Yo, mayli, to'g'ri, lekin buzmasdan oling, shunda kelishib xarajatni berib qo'ying. Mayli, siz kelishmagandir, u kel, u ham u kelishmagandir. Mayli. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi bo'lsa nima ekan? Bir tortishib yuring. Mana o'g'illaring bor, shera keldimmi? Videolari bor. Ha, siz ham aytganingiz yo'q, u ham aytganingiz. Nima uchun katta u kichkina? Joy mana qo'ying. Terasini qo'yib otamizdan qo'yib qolib edim beri. Nima qilasiz? Olib mana bu yerni birta butsin o'ldirasiz. Qaysi? Mana shu xarobani. O'ldirasiz. Qorinni qo'yib. Ha, o'ldi qorinni. Amma ekan qo'y. O'ldi, tortishib yotmang to'g'ri. Ya qo'ying unda. Olish oldi. To'liq. Ya bir kimlarni olasiz? Nima qilasiz? U ham unda qilmanglar. Bitta odamlar qo'rqib qilmaydi. Endi nima qilasizlar? Planam tekis holatga keldi mana aka. Ichida kiyimlar qolib ketdi mana. Ko'rpachalarni chiqarib qo'yganlar tamam. Gilam pilam hamma narsasi qolib ketdi. Mana aka. Mana bir odam yashab o'tirib ketsa, sizga hech kim ishonmaydi. Mana aka. Mana aka. Ana O'zbekiston, yangi O'zbekiston. Ana mana aka katta uy noqonuniy turgan, mana aka bu uyga lekin buzishga haqqi hech kimni yo'q. Mana aka otiga kadastr uchun qurgan. Rasay bo'ka aka, shuncha narsa o'zi bo'lgan yo'qda, o'zi bo'lgan yo'q. Mayli, endi begona bo'lsa ham mayli, mahalla kom. Qara ichkilib o'tirdi, hozir kelib o'tirganini o'zi aka to'g'ri emas uni ham. Mahalla ko'm yarashtirish o'rniga kelib otasi bilan birovni urishtiraman.
شبهت گچه ارلاش من دی، شبهت گچه ارلاش من کلی شدی که ایدی بزد، نمادی کیم ویدی دان خود بزمادش پیله گچه دی، سیزم حرکت خلاص بور کلی بونیا خسته ولگه یا خب بورم حرکت خلاص بیام شنو خال درش که، مایل ویش یه نسی راستن یه کوتار کیت بوم میاد خود خود ما میام کوتار کیت ول مایل بیارن، شو یه نباش کجای دنام ولی بری من بیام شنی یه ریده هیله، شنی بیار سام بری که خسته شوی درت تو ده. من گذاشتم تکس من که بر امارات بر ایجیت نبر عمرانه من که تکس لذت خوی لبر میدانم. محله کم و کلار نم یا خلیج نیکن من که کلار نول کیم محله کم یار استرس تو میگم من که تیپ تکس کل دخوی. Buat butung we, ini mana musur gaya nak terdelah kau itu lah. Mana? Mana kau lembu bicara? Turut dia. Shoot aja, lebar ikan. Esas kah? مگه به خودم نامه می‌مانم؟ زیمیه، زیمیه، کوش نبودم سیدن داد فت کوسم کاملا که بیکی کنم. مگه ما خودم نولت کنیم؟ خودم نولت کنیم یا نه؟ خودم نولت کنیم. چرا است که بیارم تلفن نیا؟ مال جواب گرفت و سام مانم تو آم. مان ور نبودی سیم کوی فره بیاری. چورس. آفا بیل من. بیام آکام نه. چرا است؟ رایس. مایل آخه منم چون ماشین گانس بیشتر گیج کیل مادم لیکن یا چی تو بلی مادی سیز یا مایل مسرگا ور تاشا مایل مایل توخت دیم بیا خونه بزرگ بود که آقا مسرگا ور دیگه مایل دیم اگان کو آقا سیز خودم سیز آقا ما سیزگه مراجعت خلما اونگر نمیشه مراجعت چین سام سیز نکیتر خم مایل آقا انسان لیگ ما سیزگه خودم لیگ دان برنیست دیم ما انسان لیگ دان اتین بود مانا بزرگان نرسه بزرگ بود اون آن خیر تنگ میلان کیل بودن خلول مایل دو مسرگا ور تاشا دیم اگان کو داولت آقا I think مانا ما ای تو مگا که مانم
Musurga o'rtasha demagan-ku davlat ham aka. Yo'q, qaror chiqarib ber, musurga o'rtasha olsin degan o'shani. Olsin degan aka, o'qib ko'rdim. Olsin degan aka. Olsin buzib degan. Buzib olsin deganiga davlat shunday o'ylaydi, buni o'shani to'g'rigina buzib olsin-da boshqa joyga o'yiga qilsin deydi aka. Buni qarang-qani, musurga o'rtasha buni bir o'y tiklab bilasizmi aka? Misol, siz xodim bo'lsangiz ham shu bir ta uchastka qilaman deb yuribsiz aka. Ikki kundan beri kelyapti endi. Faqat janjal bo'lmasligi uchun. Aka, mana hozir mana bloger chaqirganman, man o'shanga mana yo'llaringizgacha yeltamanda, keyin beraman videoni. Man berganimga javob berishim kerak. Siz ber desangiz beraman. Man bloger chaqirganman. Nima qilay? Mana shu iltimos qilgani uchun shu paytgacha tog'am bo'lsa ham, bula ham amakim, buni ham yuzda o'tolmay kelganman. Lekin mana bunday bo'lgandan keyin kelasizmi? Tog'angiz bilan amakingiz bir-birini yesa ham. Hay, shuni prezidentimiz ko'rsin deb qilyapman. Aka, men o'shanga aytdim. Ko'rsin prezidentimiz. Yo'q, qarshimisiz prezidentni ko'rishingizga? Deyim mana. Ko'rsin aka. Mayli, birovni mana hozir buni buzib bo'lgandir, boshqa birovni o'yi buzilmasin aka. Mana mana shu uchastka deb bu qolindi, katta uchastka mana aka buzildi. Nima uchun o'yin egalariga ko'rsatmaydi aka? Ko'rsatsin, o'yin egasi bu-ku, man emas-ku, manga ko'rsatmasin. Nima uchun qonunni ko'rsatmaga dedi, ko'rsatmadi? Ha aka, mayli, o'y buni ku. Ey, mahalla kom bo'lib turib, endi bundaylik qilmas kerak. Ana o'sha yerga ham qo'ymaylar. Shu gun shug'ullanmaydi.